Assalomu alaykum yana barchaga. Mening ismim Rayden. Bugungi videoda man yana nima bo'lishini bilmadim. Ana endi menga qo'ng'iroq bo'lyapti. Ko'tarmasam bo'lmaydi. Janob mer bo'lsa kerak. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum, yaxshimisan, Rayden? Ha, yaxshi, charchamayapsizmi, janob mer? Ha, короче, ishxonamga bitta muammo bor. Xo'p, mayli, yetib boraman. Mayli, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, o'zing ham salomat bo'l, sog' bo'l. Obunachilarga aytib qo'y, tezroq videoga layk bossin. Mayli, tezroq yetib kelgin. Jo'qa. Adashib qoldim. Rayden desam bo'ladi, ha. Rayden. O'zi janob merning o'zi unaqalari nima edi, xususiyalarimi, unaqa bo'lgan, so'ngan. Endi men janob merning yoniga borishim kerak. Так, shunaqa muammo yo'q. Mana, ye! Ketdim, короче. Assalomu alaykum, janob mer. Yaxshimisan, Javhar? Ha, yaxshi. Ha, короче, bitta kichkina uyning orqasida bitta narsa paydo bo'libdi. O'shani bilib olish kerak. Mayli, shuni ertaga bilsam bo'lmaydimi? Mayli, mayli, ana Raydenjon, mayli, mayli. Ertaga bilsak bo'ladi. Mayli, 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 bo'pti. Sog' bo'lasiz. Mayli, mayli. Mayli, Raydenjon, mayli. Так, do'stlar, endi men ketyapman. Siza uyimga, siza haromi portlagich. Так. Men uxladim, короче, do'stlar, endi ertalab bo'lishini kutamiz. Ertalab bo'pti. Janob men aytgan ishni borib qilay. Yana tak, tak. Yo'q, opang, sen o'g'il. Ne? Ne? Nima? Nima dedilar janob mer? Ha, bitta narsa paydo bo'libdi deganday qildilar. Ana bu yerda taxtali blok. Yo, avval jitellardan so'ragani ularniki bo'lsa kerak. Mana bu yerda jitel yashaydi. Shundan so'rayman, tak. What the? Burni ham portlab. Voh, oyog'im sinmadi holiyam. Ana böyle hop hop, ana. Qaysi tarafda yashaydi? Mana. Mana. Такой. Aytgancha, keyingi videoda men Dedim avvalgi videomda, bu men uy sotib olgandim. Yo'q, hazil, hazil do'stlar. Albatta hazil bu. Так, menda 20 ta olmos. Yaxshi. Bu житель niki emas. Так, bu o'zini olmoslari. Bu kimdir turgan. Житель. Ey житель. Ey житель aka. Ey житель. Yaxshimisan, житель? Ey, Rayden, yaxshimisan do'stim? Man sani sinfdoshingman-ku. Ey, Ey, sinfdosh, yaxshimisan? Ha, bizni qishlog'imizda nima qilib yuribsan? Короче, janoblar chaqirgandi. Ha, janoblarmi? Ha, ana bu orqangda turgan narsa nimaligini bilasanmi? Yo'q, men ham kecha hayron bo'lib qoldim. Orqamda nimadir shitir-shitir qilganday bo'ldi, lekin qilsang olmabman. Mayli, do'stim, mayli, maktabda ko'rishamiz. Mayli do'stim. Mayli. Hozir uni bilib qo'yay nimaligini. Ana так, aha. Mana, вот muncha katta narsa nimalar bo'lishi mumkin? Tur, nima? Pastga nima? What the? Nima? Sandiqmi bular? Hech kim yo'q. Ana do'stimga ham ozginasini bersammi? Ha, mayli, ozginasini beraman. Janoblarga ham ozginasini beraman, o'zimga ham ozgina olib qo'yaman. Mayli, ehson bo'lib yuboradi. Do'stim, to'xtab tur. Ketib qolmadingmi? Do'stimni ham nomeri bor, kecha. 91lik 691 81 19. Alo do'stim, ketib qolmadingmi? Yo'q, hozir yaxshi turibman. Mayli. Yaxshimisan do'stim? Rayden, yaxshimisan do'stim? Ana ichida nimadir bor ekanmi? Ha, bor ekan, senga ozgina narsa beraman dedim. Ma. Senga do'stim ozginasini beraman dedim. Так, maylimi? Ma. Bo'ladi, ha? Ha do'stim, bo'ladi, ketaveradigan. Mayli, men ham endi janoblarga beraman. Так, yaxshi, janoblarimiz qani ekan? Так. Так do'stlar, ana endi janob merning yoniga boramiz. Tak. Assalomu alaykum janob mer. Vo, jo'xa yaxshi. Rayden, yaxshimisan? Faqat jo'xa bilan meni adashtiring, a? Jo'xa bilan meni adashtirasiz. Ne buni olsan? O'zi men seni adashtiraman, gardonmisan? Nima topib olding, ayt. Короче, bo'lganda mana bunaqa ezamuro topib oldim. O, sandig'imga solyapman. Sandig'ingiz bormi sizda? Ha, ko'rmayapsanmi tepaga, qara. Yasash verstakingiz bor ekan, a? Ha, verstagim bor. Nima ishing bo'lsa. Mana. Yaxshi, mana. 7 ta 33 ta bo'ladi, a? Ha, o'zingga nechta qoldi? 7 ta qoldimi? Ha, 7 ta qoldi. Mayli, janoblar, sog' bo'lasiz. Mayli. Raydanjon, sog' bo'l, mayli, salomat bo'lgin. Keyin kelib ketdim, yana u qishloqlarga ham. Nima, u qishloqlarga yo'qolib ketdingmi? Mayli, janobman, kelaman. Так, do'stlar, keyingi videoda uchrashguncha salomat bo'ling. Mana janobmerga ham narsalarni olib bo'ldim. Endi videoni to'xtatib, men uyimni ta'mirlashni davom etaman. Mayli, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salom.